Dasturimiz davom etadi. Yakkabog' tumanining Esat mahalla fuqarolar yig'inida ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan hamda dehqonchilik, tadbirkorlik qilish ishtiyoqidagi fuqarolarga yer maydonlari ajratib berilmoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Birinchi sektor rahbari tuman hokimi Lutfiddin Abdullayev yig'ilgan yoshlarga har bir qarich yerdan unumli foydalanish kerakligi, tushunmaydigan, bilmaydigan jihatlarni sohalarga biriktirilgan mas'ullardan bemalol murojaat qilib so'rashlari mumkinligi ta'kidlab o'tildi. Yakkabog' tumanimizda jami yoshlar 50294 nafarni tashkil etib, xatlovlar natijasida 6965 nafar yoshlarimiz yoshlar daftariga kiritildi. Hozirgacha 850 dan ortiq yoshlarimizga 285 gektar yer maydonlari 25 sotiqdan har biriga ajratib berildi. Qishloqlarimizda dehqonchilik qilish istagidagi yoshlar ham talaygina. Faqat shu paytgacha yer muammo bo'lgani uchun ular o'z maqsadini amalga oshira olishmagan. Yoshlar ta'kidlagandek, ularga dehqonchilik qilishlari uchun yer ajratib berilsa, o'zlariga ham, jamiyatga ham foyda keltirishlari tayin. Siz edik. Yer olib, misol shu yerdan daromad qilish maqsadida hozir chesnok ekdik. Yaxshi daromad olish maqsadimiz. Umid qilamizki, tumanda yaqin kelajakda nafaqat yetishtirilgan poliz ekinlari, balki parandachilik, quyonchilik, asalarichilik rivoj topib yetkazilayotgan mahsulotlarni sotishga yordam berish tizimi ham tashkil etiladi. Mazkur yo'nalishlarda ham ishlash istagidagi yoshlarning soni yil sayin ko'payib boradi.